Hazır aldığınızlarga Özbekistan Respublikasından gelgen Özbekistan El Aralık İslam Akademiyasının sıyıqtуу doktoru, Özbekistan Musulmanlar İdarası Kur'an jana tajvid үйrөtүү bölümünün müdürü Şeyh Alican Qari Haydarovga söz berildi. Süylöv üçün 5 minut, andan keyin Fatiha surasını okuydu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Muhterem Kur'an şeydaları, Hazretimiz Müftü Hazretleri ve Din Nazarat Komisya reisleri, Kur'an, ulamalar, Ahl-i Kur'an, mana bugunlik kunda inşallah bu Jalolobod eli, Qirg'iziston eli, dunyoda Allohning rahmatlari yog'ib turgan eng muborak joy inşallah. Nega? Bu musobaqa yer yuzini hozir aylanib shu soatda Qur'on musobaqasi faqat sizda bo'lyapti. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Alloh rozi bo'lsin avvalarimizdan. Biz shunaqangi quvonchdamizki, Alloh bu musobaqalarga bizni yetkazdi. Avvalambor sizlarga o'zbek xalqidan, yurtboshimizdan va yurtboshilaringizga Alloh taolo har ikki davlatni mana shunday do'stligini, qondoshligini, dindoshligini bardavom qilsin. Bizga bu musobaqaning xabarlari kelar ekan, qanday ham u ellar yaxshi ellar, azaldan mahbub bo'lgan ellar. Mana bugungi kunda sizlarni shayxul qurrolaringiz bo'lgan bu qorakalarimiz va boshlarida Abdullah qorimiz mana shunday paytida menda o'qiganda aytardim, Qirg'izistonga Alloh beryapti deya. Zamin Qori hazratimizni men o'zim Babtin aljanoblarini o'sha uylarida turib, biz hazrat bilan birga turganmiz. Qorijon bilan biz misllarda birga o'qiganmiz. Men aynan Qur'onni takrorini hazratdan o'rganganman. Allohu akbar. 3-etajda turardim. Asr namozidan keyin hazratim chiqardilar kichkina qizlarini, hozir endi voyaga yetib hofiza ham bo'lgan bo'lsa kerak. Chunki hazratim quloqlariga o'qib, shunday kuniga Qur'on o'qirdilar. Keyin bir kun so'radim. Hazrat sir bo'lmasa ayting, qoraka, zamir qoraka, siz bir kunda qancha qaytarasiz desam, Allohga shukr 5 bora qaytaraman dedi. 5 borani shu hazratimiz Allohu akbar o'zining farzandlariga ham takror, ham uydagilariga, kelinlarimizga yordam bo'lsin deya aynan payg'ambar alayhissalatu vassalomning sunnati bu. Kelinlarga, uydagilarga qarashlik bu Rasulullohning sunnati. Ham ularga tirliklarini yengil qilaydi hazratimiz olardilar. Albatta xullas nima so'rab o'qisadilar, biz shu zotlarni ko'rib Qur'on o'rganamiz. Qur'onni qanday takror qilishlikni sizni bilan hazratlaringizdan o'rganamiz. O'sha vaqtlarda aytardik, kun keladi, Qirg'iziston xalqi butun elga mana shunday avvallarimizni musobaqalari bo'lib, butun yer yuziga Qirg'izistonni tanitadi derdik. Allohga shukrlar bo'lsin, bu zonnimizni, bu gumonimizni bugungi kunda rostga chiqardi. Va siz Qirg'iz eli bugungi kunda yer yuziga qarang. Shu soatda qaysi yerda musobaqa bo'lyapti? Qur'on musobaqasi ya. Allohning rahmati sizingizga yog'ilyapti. Jalolobod eliga, Qirg'iziston eliga, barcha rahbarlaringizdan, bu ulamo qurrolaringizdan Alloh taolo rozi bo'lsin. Abdulloh qorim 12 yoshida, o'sha 2002larda adashmasam, bizga arablarga xatni Qur'on qilib berardi. Arablar boshini ushlab yig'lab duo qilardi, ey Robbim, bugungi kunda Qirg'iz elidan mana shunday xorlarni chiqaring deya. Allohga shukrlar bo'lsin. Mana sizni har bir bu o'qiyotgan qorilaringiz, hozir men Kozimjonga Al-Qur'onni rahbariga pichillab aytdim. Bu qorilar dunyo musobaqasiga chiqsa ham birinchi o'rinni oladi dedim. Nega dedim? Hozirgi tilovatni qarang. Shayx Saloh hazratlaridan Alloh rozi bo'lsin. Shunaqa sizlarni o'sha tajvidlaringizda bor kuchini sarflayaptilar. Albatta muftiyotlar, bu yoqda mana Maqsad hojidan bilamiz. Har bir xizmatlari elga, yurtga, olamga ma'lum. Alloh qabul aylasin domla. Chumoq hoji hazrati Alloh o'zining rahmatiga olsin. Biz inshaalloh hozir Abdulaziz
Qordomlarga aytdik, albatta ruxsat bo'lsa borib hazratimizni ziyorat qilib o'tamiz inshaalloh taala. Hazratimiz ham 500 yilda siz bilan eng qirg'iz eli. 500 yilda bir sizga ulamo keldi, u ham shu hoji kabi hazrat bo'ldi. Alloh taolo sizlarni mana shunday 500 yilda, 100 yilda emas, 500 yilda keladigan ulamoni Alloh sizdan chiqardi. Nega? Qalbingizdagi Qur'on sevgisini ko'rdi. Nega? Qalbingizdagi Qur'on ishqini ko'rdi. Shuning uchun Qur'onni sizga berib Alloh yurtingizni mana unday munavvar ayladi. Alloh yanada ziyoda qilsin. Muftiy hazratlar bilan hozir nonushtada abidda o'tirib so'zlashib, yana bir quvonchli xabarlarni o'zlari ham aytdilar. Albatta zotan yana dunyo musobaqalari sizning elingizda o'tkazishligi bu katta bir yutuq. Allohga shukr, mana sizning elingizda ham mana shunday Qur'on yutuqlari bo'lyapti. Bizning elimizda ham Allohga shukr, Alloh ham berib 9-avgust kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev janoblarini albatta tashabbuslari bilan bizning diniy idoramiz qoshida Qur'on va tajvid bo'limi ochildi. Bizda inshaalloh g'ayratga to'lib hozir shu ishni boshlaganmiz. Qur'on xizmatini siz muhtaramlardan, siz ahli Qur'ondan u ishlarimiz uchun ham duolar so'raymiz. Albatta hozirgina qozda bo'lamiz aytdilarki, sharafat dedilar, bizga bir tilovat qilib bersangiz dedilar. Ammo endi buni qur'onlarni oldilar, buni sir bosib qolsa kerak-ku, imkon qadar o'qiyman. Lekin izn bering qur'onlarni oldida o'qiyman, o'tirib o'qiyman, chunki bu Qur'oni Karim bo'lganligi uchun inshaalloh taala. Hozir Sheyx Alijon Qarakayev Fatiha surasini birimiz bir necha qiraatda o'qib berib quloq solamiz. Xo'p, ammo aynan albatta 7 qiroatda o'qisak-da, 10 qiroatda o'qisak-da vaqtimiz bo'lsa o'qiymiz. Lekin sizlarga Imom Hamzani Xalaf rivoyatini o'qishlikni niyat qildim. Nega? Imom Hamza Hazratimiz Abu Hanifa rahimahullohu taolaning do'stlari bo'lgan. Hazrati Abu Hanifa hatto ya Hamza g'alabtana fi fitnatayn. Ey Hamza, ikki narsada siz bizdan ustun bo'ldingiz. Bizdan siz g'olibsiz. Mavarifda va Qur'onda, ham ilmi merosda, ham Qur'onda Hazrati Abu Hanifa rahimahullohu taala tan olgan Imom Hamzani qiroatida Fatihani eshitdik. Va u kishi Allohning bir vali do'stlaridan bo'lgan, Alloh taolo bilan tushlarida gaplashib, Alloh taoloning o'ziga Qur'on o'qib bergan. O'shaning uchun ham inshaalloh siz bunga albatta loyiqsiz. Chunki Qur'onni eng sevuvchi mamlakat bu Qirg'iziston. Qur'on shaydalarini bu yerda o'tiribdi. Fotiha-i Sharifni Imom Hamza al-Kufiyni qiroatlarida eshitdik. Imom Hamza al-Kufiy 10 ta qiroat imomlaridan albatta 6-chilari bo'ladilar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinaz-zirâtal mustaqîm. İhdinaz-zirâtal mustaqîm. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.